Birinchi qism. Munavvar xonim asr namozini o'qib bo'ldi. Shu payt o'g'lining "Yaxshi qoling yonajon, Alloh yor bo'lsin" degan gapidan odati bo'yicha bozorga ketayotganini angladi. Ona boshini qimirlatib, "Oq yo'l o'g'lim" deya javob berdi va tasbih o'girishda davom etdi. Muntazam bir holatda tasbih donalari uning botinida kechayotgan ma'lum bir zikr jarayonidan dalolat berardi. Yuziga dilidagi huzur, halovat va ma'naviy zavq aks etgan sokin va nurli ko'zlari esa muloyim bir tarzda tizzalariga qaragan. Gohida bu sokin ko'zlar bir nuqtaga tikilib qolar va ehtimol hech narsa ko'rmas edi. Har bir ona farzandini yaxshi ko'rishi tabiiy. Biroq Munavvar xonimning o'g'liga bo'lgan mehr-muhabbati boshqacha. O'g'lidagi go'zal odob-axloq yillar davomida chekkan mehnati hosilasi edi. O'g'li kelishgan, qovurli yigit edi. Bundan tashqari o'g'lining oliy janobligi ona ko'ngliga huzur baxsh etardi. Mustafoni axloqidan onasining ko'ngli to'q, bema'ni tengqurlardan uzoqligini biladi. Bu ishonchni tog'asining o'g'li ham tasdiqladi. Munavvar, men Mustafoni juda ham yaxshi ko'raman. U bizning huzurimizda qanday bo'lsa, boshqalar yonida ham xuddi shunday. Odobi, tarbiyasi haqida ortiqcha tashvishlanishning hojati yo'q. Biroq mening so'zlarim seni xotirjam qilmas ehtimol. Balkim uning xatolarini sezmayotgandirman. Mayli, boshqalardan fikr so'raylik-chi. Nima deysharkan? Chorumning tinch va osuda choyxonalaridan biri. Choyxonalarning ko'pchiligi qariyalar. Yusuf afandi shu choyxonaning doimiy mijozlaridan biri. Ammo ba'zan asrdan so'ng 2 yosh yigit ham keksalar suhbatiga somi bo'lishadi. Ulardan biri Mustafa. Yosh bo'lishiga qaramay, kattalarga el bo'ldi. Yoshlikning jo'shqin tuyg'ularini aqliga bo'ysindirdi. Saratonning kishi nafasini qaytaruvchi haroratini sekin asta pasaydi. Asr namozini jomida o'qigan namozxonlar bir piyola choy uchun choyxona tomon yurishdi. Yusuf afandi ham 2 do'sti bilan choyxonaga kirdi. Joylashib ulgurmaslardan xizmatga yetib kelgan choyxonachi yigit stol ustini chaqqonlik bilan artgach qaddini rostladi. "Nima istaysiz?" degan savolga o'rin qoldirmay, "Choy bolam" deyishgach, "Xo'p bo'ladi" deb uzoqlashdi. Jomidan chiqqach Usmon og'a bir yetim masalasida so'z ochdi. Rahmatli bo'lgan mahalladoshining bolalaridan birini asrab olishga qaror qilingan edi. Boqib katta qilish savobini olish niyatida edi. Biroz nafas rostlagach, "Nima qilay og'ayni? Allohning ne'matiga shukr. Bizga berdi, bermadi deb nonko'rlik qilmay. Bir bolani olib katta qilsam, nimam kemayadi. Xotinim ham Xudo yo'lida bunga rozi bo'ldi. Alloh dargohiga olib boradigan nima amalimiz bor? Shu bola sabab Alloh bizni afv etar", dedi. "Xursand bo'ldim. Qarshi chiqarmikan deb xavotirlangan edim", dedi. Yusuf afandi gapga qo'shildi. "Usmon og'a, juda ajoyib ish bo'ldi. Alloh sendan rozi bo'lsin. Bir yetimning ko'nglini olish, uyingda ulg'aytirish naqadar yaxshi. Bu yaxshilik tufayli senga savoblar yog'iladi. Bunday holatni boshdan o'tkazmagan odam yetarlicha his qila olmaydi. Ammo yetim haqqiga yetarlicha rioya qila olarmikansan? Bu haqda yaxshiroq o'ylab ko'r. So'ngida noliydigan ahvolga tushgandan ko'ra, hozir chorasini qilgan ma'qulroq. Yetim yesirga shayton yondosh bo'ladi", deydilar. Ularning ko'nglini topish juda mushkul. Otasi o'lgudek urganida ovozini chiqarmagan bola, u o'lgandan so'ng boshini silagan qo'lni urayapti deb hisoblaydi. Yetimning ko'ngli yarim bo'ladi, og'a. Shuning uchun bu ishni uddalash juda qiyin. Bir ikki xoplam choy ichib so'zida davom etdi. "Men senga maqbulroq bir yo'l ko'rsatay. Ma'qul topsang amal qil. Bu sen uchun qulay va savobliroq", Usmon og'a so'radi.
Qanday? Yusuf afandi yana bir xoplam choy ichgach, bola onasining yonida qolsin. Haftada, oyda bir ehtiyojlari uchun pul berib tur. Yegulik yubor, biror do'kondan savdo sotiq qilsinlar. Pulini to'la. Birorta nonvoyxonaga nonvoyxona bilan kelish, nonlarini o'sha yerdan olsinlar. Menga qolsa bu yo'l yaxshiroqdir. Bolasi bittami? Yo'q, uchta. Kenjasini olmoqchiman. Juda yaxshi, lekin butun oila bilan xizmatida tursangiz ham, unga ona muhabbati, hasratini unuttira olasizmi? Menimcha yo'q. Eng johil, hatto bolasini kunda kaltaklaydigan ona ham o'sha bola uchun dunyoning eng dilbar, mehribon onalaridan ko'ra sevimliroqdir. Oqshomgacha bir burda non bermay yig'lasa ham, uning bu holi saroylarda noz-ne'mat ichida ulg'aymoqdan yaxshiroqdir bola nasdida. Qolaversa, sen bu bolani olgach, bir dardlari ming bo'ladi. Onadan tug'ishganlardan ayrilish dardi yomon. Yusuf afandi ohangini biroz o'zgartirib so'radi. Bu bolaning onasi, aka-ukalari siznikiga kelib ketib turishadi, shundaymi? Albatta, xohlagan paytlarda, xoh kecha bo'lsin, xoh kunduz, istagan paytlarda eshigim ular uchun ochiq. Bolalar kelsinlar, bir yo'ynasinlar, onasi kelsin, ko'rsin, mehrini qondirsin. Bu ularning haqlari. Zero, ularning uchrashishlariga yo'l qo'ymasam, qilgan ishim zulmdan boshqa narsa bo'lmaydi. Yusuf afandi so'nggi xoplam choyini ichgach, alhamdulillah deb dastro'moli bilan og'zini artgandan so'ng so'radi. Bola olgach yaxshi kiyintirasanmi? Albatta, o'z farzandimdek ko'raman. Uni oldingi ahvoliga tashlab qo'yolmayman-ku. O'z farzandimdek bag'rimga bosmasam, olib nima qilaman? Xizmatkordek tashlab qo'ysam, Alloh nima deydi? Sen nima deysan, og'a? Shu paytgacha so'zga aralashmay o'tirgan Mahmud og'a gap so'zlarini diqqat bilan eshitmoq dedi. Ko'zlarini bir nuqtadan olmay javob berdi. Siz ishga meni aralashtirmang. Bir to'xtamga keling. Men oxirida fikrimni aytaman. Yusuf afandi davom etdi. Juda yaxshi. Bu bolani kiyintirasan. Uni kelgan holida tashlab qo'ymaysan. Men buni bilaman. Bunga ishonchim komil. Balki u sening uyingda hech yerda topolmaydigan darajadagi huzur halovatni topar. Lekin ish bu bilan bitmaydi. Uning nozik bir jihati bor. Qolgan ikki bola siznikiga kelganlarida uni yaxshi liboslarini ko'radilar. Rafiqing ularga uylarda doim ham bo'la bermaydigan yeguliklar tutadi. Bu aslida juda yaxshi, lekin o'sha bolalar ukalaridek sharoitda bo'lmagach ranjidilar. Buni ko'tara olmaydilar. Uyga borib, ehtimol onalariga bizga ham o'sha narsalardan olib ber deb xarxasha qilar. Bu yoshlarda ular ham mayli, ukamiz yaxshi yashayotgan ekan, biz sabr qilaylik demaydi albatta. Ulardan buni kutish yaxshi emas. Bolada. Demak, qarang, bir bolaga yaxshilik qilasiz, ikkinchi tarafdan ikki bola xafa bo'lishi mumkin. Shu payt Mahmud og'a choy tashuvchini ishora bilan to'xtatib dedi. Choylarni yangilab, qaynog'idan keltirgin bolam. Yusuf afandi so'zida bir oz davom etdi. Siz yana mening aytganlarimni o'ylab ko'ring. Dovdiramang. Bir bola sizning uyingizda go'shtli palov yeydi, boshqa ikkovi quruq piyoz bilan qorin to'ydiradi. Menimcha, uchovining bir yerda yolg'on yegani afzalroq. Agar xayrli bo'lsin desangiz, shunday qiling. Fikrim shu. Nima deysiz, Mahmud og'a? Mahmud og'a o'ylamasdan so'ylamaydi. Hozirga qadar u ham muammo ustida jimgina bosh qotirdi. Ikki suhbatdoshni diqqat bilan tinglab, to'g'ri fikrni ajrim etishga harakat qilardi. Bu orada choychi qaynoq choy keltirdi. Og'a choyga shakar solib aralashtirarkan, bu masalada shoshmagan ma'qul. Choydan ichinglar, marhamat. Xo'sh, modomiki niyatimiz xayrli ekan, ishimiz ham shunga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Qani-qani choydan ichinglar,
Shoychi bo'lingach, Mahmud og'a vazminlik bilan so'z boshladi. Azizam, to'g'ri, yetim boshini silash juda savobli, juda xayrli ish. Biroq yetim haqqiga risoladagidek rioya etish esa har kimning ham qo'lidan kelmaydi. Holbuki, savob olishning asosiy sabablaridan biri ham shu. Usmon og'aga qarab, modomiki ezgu bir ishni niyat qilgan ekansiz, menga qolsa Yusuf afanda aytgan taklif munosibga o'xshaydi. Agar bolaning onasi ham, otasi ham bo'lmasa, uni uyingizga olib borganingiz ma'qulroq edi. Biroq hozirgi vaziyat boshqacha. Demak, bolani olmasdan orqavaroddan yordam berish xayrliroq bo'ladi. Agar rozi bo'lsangiz, bu ishga men ham bosh qo'ysam. Og'ayni, tashabbus sizdan albatta, ammo barobar harakat qilib, savobdan men ham hissa olayin. Muhimi shuki, bu yordam faqat maxfiy bo'lishi lozim. Uyga borib, bolani olmaslikka qaror qildim deysiz. Bolani urib, so'kib, savob o'rniga gunoh orttirmaylik tag'in deysiz. Ayolingiz mubodo, bolani olmadik-ku, yeb ichishini ta'minlab turibmiz deb qolsa bormi? Bu gapni o'sha ona eshitsa, ko'ngil qolishma bo'lmasin. Shunday emasmi, afandim? Yusuf afandining haq so'ziga Usmon og'a ham nima ham deya olardi. To'g'ri, juda ham to'g'ri. Alloh madadkoringiz bo'lsin. Alloh savobdan bebahra qilmasin dedi. Yetim masalasi shu bilan yopildi. Bir necha daqiqa jim qoldilar. Eshik tomonga qarab o'tirgan Yusuf afanda Mustafa bilan o'rtog'i kirib kelganini ko'rgach, mavzuni ochishga qulay fursat ekan deb sekingina chaqirdi. Mahmud og'a, og'a boshini ko'tardi. Ha afandim, dedi. Ko'pincha unga faqat afandi deb xitob etardi. Og'a, ana bu bolalarni ko'ryapsizmi? Hu, ana bu stolda o'tiribdilar. Og'a boshini o'sha tomonga burdi, qaradi. Ha, ana u yigitlarmi? Ularni anchadan beri ko'rib turaman. Xo'sh, nima deysan? Nimaga nima deyman? Ya'ni bu yigitlarning bizdek keksa yoshli kishilarning orasiga qo'shilishiga, bu choyxonaga kelib ketishlariga, ko'ryapsanki, oramizda boshqa yoshlar yo'q. Mahmud og'a unga taajjub aralash qarab turdi-da, gap boshladi. Hazirli aytishyapsizmi? Sizga nima bo'ldi? Charchagan ko'rinasiz? Bular oliy janob, azamat yigitlar menimcha, bu yerda bizdan ko'ra ko'proq yarashadi. Agar choyxona bir bog'u bo'ston bo'lsa, uning eng toza gullari shu ikki azamatdir. Biz bugun aql hushimizni yig'ib olganmiz, ammo agar biz shu yigitlar yoshida bo'lsak, vujudimizda kuch-quvvat to'lqinlanib tursa, o'zimizni tuta bilarmidik? O'ylab ko'raylik, biz o'spirinlik paytimizda shularga o'xsharmidik? Yo'q, hozirgi serfayz bir holga kirgunga qadar nelar qilmadik? Ular esa hozirdanoq hayotini o'zgacha bir mezonlar asosiga qurganlar. Kim bilsin, bizning yoshimizga yetganda qanday bo'ladi ular? Fazilatlari shuki, ular yomonlikka kuchi yetmay qolganidan so'nggina yomonlikdan yuz o'girgan emas. Mahmud og'a ikki yigitga yana bir quruq ko'z qirini tashladi va so'zida davom etdi. Keksa kishi nima uchun hurmat qilinadi? Menga tushuntiring. Vazman, odob axloqda ibratli, hayotda tajribali, tarbiyali bo'lgani uchun emasmi? Masalan, 60 ga chiqqan kishi oppoq soqoli bilan mast alast yursa, nima bo'ladi? Hatto bola ham uni kalaka qiladi, xorlaydi. Odamlar oldida bir pullik hurmati qolmaydi. Yoki yomon so'zlar bilan ikki gapning birida so'kinib, og'ziga kelganini aytadigan odamni kim ham hurmat qiladi? Insonning izzat hurmatga loyiq, noloyiqligi xatti-harakatidan ham bilinadi. Nazarimda bu bolalar garchant yosh bo'lsalarda, ma'naviy axloqiy jihatdan yuksak darajaga yetishibdi. Bular ham tengdoshlariga o'xshab, kayf safoga berilib, turli qimorxona yoki mayxonalarda kunini tunga ulasa, nima ham qilardingiz? Ota-onalari yoki qarindosh urug'larini isnodga qoldirsa-chi?
dinga, iymonga, hamiyatga dushman dog' bo'lsa, amallarini anglamasa, ne qilardingiz? Hayvonlardek maqsadsiz, tilsiz jonivorlardek beparvo yurish bular tabiatiga noloyiqdir. Menimcha, bular ba'zi bezori yoshlarga aralashmadan to'g'ri yo'l tutmoqdalar. Oramizda bulardan azamatlarning ko'paygani yaxshida. Usmon og'a uning gaplarini tasdiqladi. Juda o'rinli, zarur gapni aytdingiz. Shularga o'xshash odobli o'g'lim edi. Yana Allohdan. Allohdan nima istardim? Qonlari qaynagan, kuch-quvvatlari to'lib toshgan bir paytda quchoq ochib turgan munkirga berilmasdan ibodatida etsa, otasi, bobosi, tengdoshlarining jiddiyatiga erishsa, koshki zamonaviy yoshlarimiz shulardek hech bo'lmasa shularning yarmicha bo'lsa edi. Usmon og'a so'zini tugatarkan achinib, afsuslanganday boshini chayqab qo'ydi-da Yusuf afandiga qaradi. Afandim, siz har holda bir yaxshilikni niyat qilgansiz. So'ng choy tashuvchiga sal ovozini ko'tarib, "Bolam", dedi va qo'li bilan "Bu yoqqa kel" deb imladi. "Sen bizga 3ta qahva keltir. Ho, anavi 2 azamatga 2ta choy olib bor. Bizdan ekanini aytma." Yusuf afandining uyi. Kechki taom payti. Uy bekasi nazarida Yusuf afanda biroz mayuslik ko'rindi. "Afanda, bugun biroz xafa ko'rinasiz. Biron narsadan xafamisiz?" "Ha, xonim, bugun biroz xafa bo'ldim." "Bir gap bo'ldimi? Yaxshilikka bo'lsin ishqilib." "Bo'ldi. Do'stlarimizdan Usmon og'a boru, shu kishi bir yetimni asramoqchi." "Xafa bo'lganingizga qarang. Buni nimasiga qayg'orasiz?" "Sen shoshilma xonim. Men ham bir yetimga yordam berilayotgani uchun xafa bo'lyapman. Demadim-u, oladigan yetimi 3 akukaning biri ekan. Otalari yaqinda vafot etibdi. Usmon og'a birini olmoqchi, boshqa ikkisi shunday qolar ekan. Hammasi onasining bag'rida bo'lsin. Siz tashqaridan yordam bering," dedi. Qabul qildi. Mahmud og'a ham unga yordam bermoqchi. "Faqat bu yaxshilikka men ham qo'shilayin, bu savobga men ham sherik bo'layin" deyolmadim. O'yladim. O'zimiz tirnog'imizning kirini so'rib o'tirgan bo'lsak, ularga qanday qilib yordam beramiz? Hayronman. Sharoitimiz bemalol bo'lsa, biz ham yetimni boshini silab, ko'nglini olsak, xursand qilsak, xonim. Xonim unga tasalli berdi. "Afanda, siz ham bir yaxshilik qilgansiz. Biri sevinib, boshqalari boshini egib qolishining oldini olgansiz. Yaxshilik o'rniga yaxshilik qiluvchilarni to'suvchilardan bo'lganingizda dodimizni kimga aytardik? Xudo saqlasin. To'g'ri qo'limiz uzun bo'lsa qani edi. Biz ham bu ishga qo'shilsak. Ko'ngil istaydi, ammo nechora. Bobom aytardi, bir xayrli ishni bajarmoq istab imkoni bo'lmasa, shu niyati uchun ham savob olarkan. Endi duo qilaylik. Alloh ishimizni o'ylasin. Niyatlarimizning ro'yobga chiqishiga madadkor bo'lsin." Yusuf afandi bu so'zlardan mamnun bo'ldi. Imkoni bo'lsa, Usmon va Mahmud og'alarga sheriklik qilardi. Ayni paytda yaxshilik etgani kabi savobga sazovor bo'lish tushunchasi uni sevintirdi. Yaqinda imom aytgan gapni yaxshilab eslashga harakat qildi. "Agar biror kishi daryo sohiliga yo'lovchilar dam olganda otlarini bog'lab qo'yish uchun bir qoziq qoqib qo'ysa, Alloh taolo shu sababli unga savob beradi. Undan keyin yana bir kishi kelib, odamlar surinib yiqilmasin deya shu qoziqni sug'urib tashlasa, unga ham xuddi shunday savob beriladi. Niyatning ahamiyati muhimdir." Xotini bir piyola qahva keltirgunicha shularni o'ylab quvondi. Ko'ngli taskin topdi. Endi bemalol qahva ichsa bo'ladi. Piyolani bo'shatar ekan ko'nglida bir savol tug'ildi. Daftarga yozilgan savobning bu yetimlarga qanday aloqasi bor? Bu savob ularning qornini to'yg'izadimi yo xursand qiladimi? Yo'qsa ustiga bir kiydirarmikan?
hattoki kiyim ham kiydirmaydi. Bechora Yusuf, sen nomai amolingga yozilgan savobdan darhol xursand bo'lding. Yetimlarchi, ularning ko'z yoshlari tinadimi? Ha, masala g'oyat muhim. Mabodo bu faqat o'ziga aloqador bo'lsa, ish osongina ko'char edi. Afsuski bunday emas. Yusuf afandi o'zining shirin o'ylarida o'zi uyalib ketdi. Ey Xudoyim, menda to'g'ri o'ylashni, to'g'ri yo'ldan yurishni nasib etgin, dedi. Bu orada xotini kirib keldi. Hozirgina xayoldan o'tgan fikrlarini so'zladi. Xotini boshini qimirlatib, uning gaplarini tasdiqladi. Afandi, ko'p o'ylamang. Yetimlarning onasi bor. Muammo hal bo'ladi. Mana mening 3 ta ko'ylagim bor. Bittasini beraylik. Inshaalloh xursand bo'ladi. Ehtimol o'zi kiyar yoki bolalariga kiyim qilib berar. Oradan jinday fursat o'tib, xotini ichkaridan yangi bir ko'ylak bilan ro'mol olib chiqdi. Yaxshilab o'rab, erining qo'liga berdi. Shu payt muazzin xufton namoziga azon aytdi. Yusuf afandi, "Yo Alloh!" deb o'rnidan turdi. Jomida namozni ado etgach, xotini bergan tugunchani olib, tim qorong'i ko'chaga oydin niyat bilan chiqdi. Tong g'ira-shira yorishgan damlar. Xarobroq uyning kichik bog'i o'z bag'rida uy bekasi uchun kutilmagan sovg'a saqlardi. Tong namoziga uyg'ongan uy bekasining lablari bir muddat qimirlab turdi. So'ng ko'zlari otasiz uxlashga endi ko'nikayotgan 3 go'dakka tushdi. Ezildi. Jimgina yotoqdan chiqdi. Farzandlarga Allohdan rizq so'rab, ularni parishon qilmaslikni tilab duolar qildi. Ko'zlarida paydo bo'lgan 2 tomchi yoshni sidirib, hovliga chiqdi. Yuzlar yorilgan sarin shamol uyqusini haydadi. Duolar qilib, tahorat olgach o'rnidan yurarkan devor tubidagi qoraygan narsaga ko'zi tushdi. Nima ekan u? Qarasa bog'langan tugunchi, ochib ko'rdi. Yangi pokiza ko'ylak, bitta ro'mol. Bir zum nima qilishini bilmay qoldi. Nima qo'ydi ekan? Kim tashlab ketdi ekan buni? Olsammi yoki yo'qmi? So'ng bildirmay yaxshilik qiluvchilarning ishi deya olib ichkariga kirdi. Namoz o'qidi. Qur'oni Karimni ochdi. Eri o'lgandan beri har tong Yosin o'qishni odat qilgan edi. Uning ruhi o'qigan Qur'on saodati bilan huzur topishini o'ylab tilovatga kirishdi. Qaysi biri oldin o'lsa, tirik qolgani o'lgunicha unga bag'ishlab Qur'on o'qishni unutmasdan duolar qilishni eri bilan ahdlashgan edi. Bu o'sha va'daga vafo edi. O'qidi. Qur'oni Karimni yopdi. O'pib ko'zlariga surdi. Kelin bo'lib tushgandan tikkan jildning ichiga soldi va joy yildi. Ertalab soat 8:00 eshik taqilladi. Usmon og'aning xotini kelgan edi. Kenja o'g'lini o'zlariga olish taklifi. Ona yuragini ta'riflab bo'lmas darajada qattiq istiroblar to'ldirgan edi bu. Bir bahona bilan tashqariga chiqdi. O'g'lini bag'riga bosdi. Hidladi, o'pdi, takror-takror quchdi. Bir yoqda ko'z yoshlarini artar, bir tarafdan go'dakim, bolam, yetim farzandim deya sekin ingrar. Bola esa nimalar bo'layotganini anglamasdi. Ona, yig'lamang, yig'lamang ona, deya boshladi. Ovozdagi titroqdan uning ham yig'lab yuborishini anglagan ona o'zini tutdi. Bolasini izlashini xohlamadi. Dardini ichiga yutib, ko'zlarini artdi va ichkariga kirdi. Nima deb boshlashni bilmasdi. Bolamni olib ketishga keldingizmi? Demoqchi edi, ayta olmadi. So'zni mehmon xonimdan kutdi. Usmon og'aning xotini yengilgina yo'talib, "Qizim, bugun bolani olib ketmoqchi edim," dedi.
Shu mahal onaning yuragi dahshatli darajada ura boshladi. O'rtanishi yuzida zuhur etdi. Biroq og'angiz kechasi kelib fikridan qaytganini aytdi. Balki yetim haqqiga yetarlicha rioya qila olmasmiz dedi. Savob olaman deya gunohga qolmaylik. Qizingga ayt, xafa bo'lmasin dedi. Ona biroz hayajonlandi. Farzandining ketmasligi va mana shunday sevinch bilan ona rosa quvonib ketdi. Uning sevinchlari, quvonchlari bilan qorishib ketdi. Ortiq gapira olmadi. Nega xafa bo'layin? Majbur emassiz axir. Alloh rizqlarini berar. Rahmat, deya oldi xolos. Usmon og'aning xotini ketdi. Uni kuzatib qolgan ona bolalariga bildirmasdan, xuddi biror ish bilan mashg'ul bo'lgandek, uy ortidagi devorga suyanib yig'ladi. Silu silo bo'lib yig'ladi. Shashqador yig'ladi, to'yib-to'yib yig'ladi. Boshqa bolalar nozu niyoz ichida o'z bolalari boshi egik, xoru xas ichida o'sishini o'ylab, to'yib-to'yib yig'ladi. Qancha vaqt o'tdi, bilmadi. Birdan esiga tugunja tushdi. Noma'lum xayr sohibi kim? Yoki o'g'rimi? Qochayotib, quvib yetishlariga ko'zi yetib, tugunchani bu tomonga otdimi? Yo'g'e, o'g'ri bir ko'ylak va bir ro'mol uchun o'zini tahlikaga qo'ymas. Bu g'amxo'rlik, yaxshilik alomati. Ona buni xayrga yo'ydi. Alloh go'daklarini och yalang'och qoldirmaydi. Rizqini yetkazadi. Usmon og'aning xotini bolani ololmaydigan bo'ldik deganini qanday tushunish mumkin? Nima bo'lganda ham bolasini olib ketmaganlari yaxshi bo'ldi. Bolalari ko'z oldida, o'z bag'rida o'sadi. Ammo bularni boqib ulg'aytirmoq oson bo'lmadi. Kimga ishonadi? Kimning yumushini bajaradi? Bir kunlik non topish uchun o'zgalar ishigiga ishlashi, birovlarning bolalariga qarab, o'z bolalarini qarovsiz qoldiradi. Bolalarning qornini to'yg'azdi. Tozaligiga, kiyim boshiga qaradi. Yuz ko'zlarini siladi. Vaqt 5:00 yaqinlashgan edi. Tuyqus eshik taqilladi. Uyga 12 yoshlardagi bir bola kirdi. Ustiga qurigan xamirlar yopishgan, uniqqan etak. Bundan bolaning nonoxonada ishlashini bilish mumkin. Sochlari, yuz ko'zlariga un urib qolgan. Sokin, so'lg'in chehrasi, zaifgina vujudi kishida yengilroq bo'lsa-da achinish hissini uyg'otadi. Bola 1-2 yo'talib, "Xola, Jamila xola sizmisiz?" "Ha, o'g'lim." Bola mo'ljaldagi xonadonga kelganiga ishonch hosil qilgach, cho'ntagidan bir kichik daftar olib, qarshidagi beva ayolga uzatdi. "Xola, bu daftarni olib, anavi qayrilishdagi nonvoyxonaga borasiz. Bir varag'ini yirtib, uzatib bitta non olasiz. Ikki varag'ini uzatib ikkita non olasiz." "O'g'lim, buni kim berdi?" "Ustam berib yubordi. Nonvoyxonaga bir keksa odam keldi. Usta bilan suhbatlashdi. Keyin shu daftarni qo'limga tutqazib, sizga berib yuborishdi." "Yaxshi. O'sha kishining ismini bilasanmi?" "Bilmayman-da, xola." "Suhbat payti eshitmadingmi otini?" "Yo'q, unda men ichkarida edim, eshitmadim." Jamila xonimning o'yga tolganini ko'rib, bola so'raydigan savoli qolmaganini anglab, "Men ketyapman, xola, ko'p qolsam ustam urushadi," deya chiqib ketdi. Jamila xonim, "Bunda bir yaxshilik bordir," deya eshikni yopib ichkariga kirdi. Tongdagi tugunchi, Usmon og'aning xotinining kelib ketishi va nihoyat nonvoyxonadagi non olish taklifi. Erilgandan keyingi ko'ngilsiz hodisalar. Agar u hayot bo'lsa, jigar porasini birovga boqish uchun berish kimning ham aqliga kelardi? Nochorlik qursin. Hozirgi sirli holatlar, g'oyibona marhamatlar,
Bularning oqibati qanday bo'ladi? Bir qarasang, bolani olishni o'zlari taklif qiladilar va yana o'zlari rad etadilar. Bir yoqdan bildirmay tugun tashlab ketishadi. Yana kimligini aytmasdan kunlik nonlarini ta'min etishadi. Shubhasiz, bu Allohning bir lutfi, karamidir. Mumin bandasi diliga yetimlarga mehribonlik tuyg'ularini ihson etgan Allohning o'zidir. Yer yuzida o'ziga o'xshagan tul bevalarning holi parishon. Qancha-qanchasi yo'qchilik girdobida. Nima qilish kerak? Bu yordamlarni rad etsinmi? Qabul etsinmi? Rad qilsa, hovuchida ne yemishi bor va qo'lda nima ham kelardi? Bolalarni qanday boqadi? Eridan o'ziga va bolalarga qolgani bir bog' va ikki xonali kichik uy. Daromad keladigan joy yo'q. Sotishga arzigulik narsa ham. Bunday yordamni qabul qilmoqdan o'zga chora va mulohaza yo'q. Zotan shu paytgacha birovdan biror narsa so'ragan emas. So'rab olgandan ko'ra so'ramasdan kelganiga rozi bo'lmoq balki yaxshiroqdir. Bu maxfiy yordam edi. Bunda Alloh rizosidan boshqa maqsad ko'rinmas edi. Jamila xonim holiga shukr etishi lozim. To'g'ri, mol-mulki bisyor emasdi. Istaganiga erishgan ham emas. Eri o'ldi. Bolalarini bazo'r to'yg'izar edi. Qolaversa, farzandlari bilan birga yashashning o'zi ham katta ne'mat. Xudoga shukr. Salomatligi joyida. Tiriklik uchun nomusini toptamaydi. Qolaversa, bu dunyo rohat va farog'at makoni emas-ku. Kim ham istaganini topib murodga yetib, g'am tashvish ko'rmay o'tgan bu dunyoda. Bir vaqtlar onasi unga shunday rivoyat so'zlab bergan edi. Bir podshoh xastalanib uzoq yotib qolibdi. Tabiblar davo topolmabdi. Nihoyat sayyoh bir tabib podshoh yaqinlariga: "Agar hech dardi yo'q bir kishining ko'ylagini kiydirsangiz, kasal shifo topadi", debdi. Buni eshitganlar, "Bundan osoni bormi?" deya ko'ylakni so'rab surishtira boshladilar. Biroq "Dardim yo'q" deguchi topilmabdi. Shaharning boylariga, mansabdorlariga uchrabdi. Hammasi olam jahon dardi borligini aytishibdi. Nihoyat eshikmi eshik yurib izlaganlari holda ham darddan shikoyat etmagan odam topilmabdi. Shundan so'ng qo'shni shaharga xabarlar yuborib, dardi yo'qlar bo'lsa podshoh xursand qilishini bildirishibdi. Nihoyat bir kun qo'shiq aytib tog'dan o'tin terib kelayotgan bir kishiga ro'baro bo'lib undan: "Ota, darding yo'qmi? Nega xursandsan? Ustingda yuk, xirgoyi qilib ketyapsan?" deb so'rashdi. "Nima dardim bo'lsin, hech qanday dardim yo'q." Ishonmay qayta so'rashdi. Shu javobni takror eshitgach, "Jiddiy so'zlayotgan bo'lsang, seni xursand qilamiz. Bizga ko'ylagingni berasan. Biz og'irligiga teng tillo beramiz", debdilar unga. Kishi javob berdi: "Jiddiy aytayapman, hech qanday dardim yo'q, ammo afsuski ko'ylagim ham yo'q." Ishonmay uni yechintirib ko'rishdi. Rostdan ham uning ko'ylagi ham yo'q edi. Jamilaning onasi hikoyani tugatgach: "Qizim, dunyoda dardsiz odam yo'q. Ahvoling bundan ham yomon emasligi uchun shukr qil. Musibatlarga sabrli bo'l", degan edi. O'sha kuni non olish uchun do'konga borsa, odam juda ko'p ekan. Ortiga qaytdi. Bir pas kutib, yana bordi. Deyarli navbat yo'q edi. Uyalib, tortinib do'konga kirdi va non chekini uzatdi. Nonvoy biroz avval o'zi yuborgan chekni tanidi. Non olib, Jamilaning oldiga qo'ydi. Jamila qo'lini uzatmadi. "Amaki, daftarni menga yuborgan ihson sohibini bilmoqchi edim." Do'kon egasi ko'pni ko'rgan odamga o'xshaydi.
Qizim, o'sha kishi o'zini tanitishni xohlasa, chekni boladan berib yubormay, o'zi olib borgan yoki o'zingizni chaqirib bergan bo'lardi. Bilib ham nima qilasiz? Bu bir yaxshilik. Istagi, siz bilmasangiz, uni oldida tilingiz qisilmasa, xijolat ham bo'lmasangiz. Uni niyati shu. Xonimni faromush ko'rib, samimiy ohangda qo'shimcha qildi. Buning zamirida yomon niyat yo'q, qizim. Sizning qiyin holga tushmasligingiz uchun, Alloh rizosi uchun yordam, qizim. O'zingiz so'rab borgan emassiz, to'g'rimi? Hech kimdan hech narsa so'ramadingiz-ku. Alloh sizga va bolalaringizga mehribonlik qilib, yaxshiligini yuzingizga solmaydigan bir yordamchi yubordi. Bemalol yordamini qabul qiling. U odam ham savob yerishsin. Sizning nonga ehtiyojingiz qanday bo'lsa, u kishining ajr va savobga ehtiyoji shunday va hatto undan ham ziyod. Nonni xotirjam yeyaveringlar, qizim. Xo'p, amaki, bu oliy janob kishini tanisam, haqqiga duo qilsam degandim-da. Do'kon egasi bu soddalikdan yengilgina kulimsirab qo'yishdan o'zini tiya olmadi. Nonni uning qo'liga qo'ygach, duo qiling. Agar siz ismini aytmasangiz ham, duoyingiz ijobat bo'ladi inshaalloh. Alloh bu yaxshilikni kim qilganini bilmaydi deb o'ylaysizmi? Boshqa safar siz ovora bo'lib kelmang. Daftarni bolangiz olib kelsin. Buning hech ham xijolat bo'ladigan joyi yo'q. Jamila xonim nonni olib uyiga jo'nadi. Non chekini savob talab Usmon og'a jo'natganini bilmadi. Shunda yaxshilik qilinajagini eshitgan nonvoy yetimparvar kimsa ularga nonni yarim bahosida berishini aytgan edi. Mahmud og'a, Usmon og'a va nonvoydan iborat savob talab insonlarning shu zaylda boshlagan ishi sirliligicha qoldi. Birinchi qism tugadi.